Bu yerga yoshligimdagi fotografiyani ham qo'yib qo'yaman. Yoshligimda shu lablarimda juda ham katta komplekslarim bo'lgan. Ayniqsa uydagilarim tarafdan. "Губастик", "губошлёп" degan laqab qo'yishgan. Man esa xafa bo'lardim, lekin hech kimga indamasdim. Maktabda esa: "Voy, namuncha labing katta, qora tanlilarning labiga o'xshaydi. Ham katta, ham bo'rttirib chiqqan. O'zingdan oldin labing ko'rinadi", deb aytishardi. Man esa labimni трубочка qilib, labimni kichikroq ko'rsatish uchun сжимать qolardim. Faqatgina Anjelina Joli labini qildirgandan keyin bu asta-sekin modaga kirdi va undan keyin mani labimga bo'lgan qarash umuman boshqacha bo'ldi. Qanchalik fashion industriya va inflyuenserlar hayotimdan o'zgartirib yuborishi mumkin. O'shandan keyin пышный katta lab modaga kirdi. Faqatgina undan keyin man ham o'zimni borligimcha qabul qilib, lablarimni yaxshi ko'ra boshladim. Va aytishadiki, atroflari bo'rtib chiqqani uchun aniq filler qo'ygansiz deb. Hattoki kosmetologlar ham ishonmaydi. Ba'zi birlari esa ishonmasdan ushlab ham ko'rishadi. Shunga mana hech qanaqa makiyaj, qalam, pomada ham ishlatmasdan, filtrlarsiz живой ko'rsatyapman. Hech qachon hech qanaqa filler quymaganman. Labim tabiiy, роддом dan shunaqa chiqqanman.